Navbatdagi lavhamiz odam savdosi haqida. Aniqrog'i Navoiylik ayol qizlarni aldab, xorijda mo'may daromadli ish topib berishini va'da qilgan. Aslida ularni fahsh ishlarga jalb etib, daromad topishni ko'zlagan. Yana bir holatda esa ayol o'z farzandini 60 million so'mga baholab, uni sotgan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari tomonidan ushlandi. Ushbu hodisa ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Navoiy shahrida istiqomat qiluvchi mana bu ayol ham tovuqlar orasida o'zining makkoraligi bilan e'tibor qozongan. Ammo uning bu galgi makr ish bermadi. Navoiy viloyatida yashovchi bir guruh xotin-qizlarni Turkiyada qulay va daromadli ish topib beraman deya aldab, aslida tuban maqsadlarini ko'zlab olib chiqib ketmoqchi bo'lgan paytda ichki ishlar boshqarmasiga bu haqda xabar kelib tushdi va xufiyona reja amalga oshmay qoldi. Xo'sa mana o'zi xohlasa qolaversin. Men nima ish qilaman shu paytgacha men oilaliman. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi terrorizmga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida odam savdosiga aralashgan shaxs 1991-yilda tug'ilgan fuqaroni Qirg'iziston Respublikasining Bishkek shahri orqali Turkiya davlatiga olib ketish maqsadida Andijon viloyati Paxtaobod tumani xalqaro chegara punktidan olib o'tayotgan vaqtida qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Odam savdosi bilan bog'liq yana bir holat juda ayanchli. Ona o'zining 3 yoshli farzandini 60 million so'm evaziga pullayotgan paytida qilmish fosh bo'ldi. Garchi dilbandidan boylikni afzal bilgan ayol asl haqiqatni tan olmasa-da, qo'lidagi yelim paketga solingan pullar ashyoviy dalil sifatida hammasini oshkor qildi. Go'yoki shunday qilsa kirdikorini hech kim bilmaydigandek, bolasini olis uchquduqqa olib borib pullamoqchi bo'lgan ayol jinoiy javobgarlikka tortilishdan tashqari endi bir umr vijdon azobida qiynalsa ajab emas.